Assalomu alaykum barcha barchaga. Rubl ko'tarilmoqda. Aziz do'stlar, videorolikka like bosishni unutmang. Inshaalloh, videorolik foydali bo'ladi degan umiddaman. Так, Rossiyadan pul o'tkazmani har kunligini chiqarib boramiz. Like bosishni unutmang. Так, TezPay ilovasida 1000 rublimiz 149 ming o'tmoqda, 100 dollarimiz esa 8034 rubl ko'rsatmoqda. Так, Mir Privilegi ilovasida 100 dollarimiz 8225 rubl ko'rsatmoqda. Promokod o'zbekni tersangiz. Так, 1000 rublimiz esa 148 250 so'mni tashkil etmoqda. Promokod o'zbekni tersangiz. Так, Milliy Pay ilovasida 1000 rublimiz 149 ming ko'rsatmoqda, 100 dollarimiz esa 8034 rubl ko'rsatmoqda. Так, Salampay ilovasida 1000 rublimiz 145 ming 10 so'mni tashkil etmoqda. Aziz do'stlar, videorolikka like bosishni unutmang. Inshaalloh, videorolik foydali bo'ldi degan umiddaman. Hamisha sihat va salomat bo'ling.